Barcha obunachilarga salom. Sizlar bilan bugun men Karlo Gamer. Do'stlar, men sizlarga muhim bir xabarni aytishim kerak. Afsuski, men YouTube'dan ketmoqdaman. Aktiv yo'q. Video qo'ysa ham aktiv juda ham past. Videolarim hech kimga qiziq bo'lmay qolgan. Yana bir narsa, 60 ta bo'lgan edik. Lekin hamma adminatsiyani bosib yuboryapti. Obuna bo'lganlar ham. Do'stlar, men YouTube'dan ketmoqchiman. Shuning uchun albatta aktiv yo'qligi uchun va balkim comeback qilib qachonlardir qaytarman yoki qaytmasman. Sizlar bilan Karlo Gamer bo'ldi. Last night, all I think about is you. Don't stop, baby, you come on. Sometimes all I think about is you.